O'qi. Qattiqroq o'qi. T ona. Ota. Ha? Ota. Boshqatdan o'qi. T T O L. Nima bo'ldi? Ota. Ota bo'ldi. Mana uni o'qi. O'qi, hozir aytaman senga. L L O L. L O L. L O L. Nima? Ota. Yana ota bo'ldim. Sabina, menga qara, Sabina. Boshqatdan, Sabina, men asablarim tugadi. Sabina, boshla. T T O O L. T O L. Ota. O'zingni T ota. Endi o'qi. O O O T A. O T A. O T A. Nima bo'ldi? Ona. Seni bolam men borku, men doktorlar yashirgan bo'lsa kerak seni. Men tuqqanimda tushib ketgansan sen kallang bilan-da. Hozir qara qizim. Bu O T A, O T bo'lganda sen endi ona bo'ldimi bu? Qiz buni toldi ota deb. Ey Xudo, sabr ber menga. Kulma, men hazillashmayapman. Men kulsam, sen yig'laysan qizim. Yo'q, lekin qilig'ingni qarada, Sabijon. Tol bo'ldi deyapsan, ota, ota deysan, otani o'qisam ona bo'ldi deysan, nima degan gap? Kulma.